Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Daccal hususudaki derslerimizi devam etkizemiz. Daccal yeryüzü boylap insanlarını fitnelerleştirişliğinde 40 gün güne devam ediyordu. Yani 40 gün güne insanlarını fitneye uçuratıp yürüyordu. Lekin onu bu 40 günü siz bilan bizi oddiy kunlarimizdek bo'lmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, uning bir kuni bir yilga barobar. Ya'ni sizlarning bir yilinglarga barobar. Yana bir kuni sizlarning bir oyingizga barobar. Yana bir kuni esa sizlarning bir haftangizga barobar. Qolgan kunlar esa sizlarning kunlaringizga o'xshaydi. Ya'ni Alloh taolo uning kuniga shunday bir davomiy qiladiki, bomdoddan kun botguncha bo'lgan kuni siz bilan biz sanaydigan bir yilning uzoqligiga barobar bo'ladi. Sahobalar Rasulullohdan bu so'zni eshitganlaridan keyin ibodatga haris bo'lganliklaridan yo Rasululloh, uni bir kuni bizi bir yilimizga barobar bo'ladigan kunda biz bir kunlik namoz o'qiymizmi yoki bir yillik namoz o'qiymizmi deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "La uqduru lahu qadra." Yo'q dedi. Unga teng namoz o'qiysizlar dedi. Ya'ni bir yillik namoz o'qiysizlar degani. Bu nima degani? Bir yillik namozni bir kunda o'qigan odam jahannam namozidan boshini ko'taradimi? Ya'ni uni ro'barosiga chiqmaylar degani. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar sizlar qaysinilar ana shu zamonga ro'baro bo'ladigan bo'lsanglar, uning ro'barosiga chiqmaylar. Uni oldiga chiqmaylar deydi. Hadisdan ma'lum bo'ladiki, oy tutilishi bor, kun tutilishi bor yoki shunga o'xshagan bir boshqa bir sayyoralarga, boshqa bir planetalarga boriladigan bo'lsa, u yerda namoz o'qishlikni vaqti ana shu vaqtga qarab belgilanadi. Oxirat ilmini o'rganishlikdagi foydalardan bittasi shu deb aytganik darslarimizning boshida. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Dajjal haqida aytadi. U Shom va Iroq orasida zohir bo'ladi. O'ngni ham, chapni ham, g'arbni ham, sharqni ham fitnaga to'ldiradi. Ey Allohning bandalari, sobit turinglar. Dajjolga iymon keltirib, unga qattiq ergashganlar yahudlar bo'ladi. Imom Muslim sahihlarda keltirgan hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Dajjolga Isfahon yahudilaridan 70 ming kishi ergashadi. Ularning yelkalarida laffofa deyiladi, ana shu yahudiligini bilib turadigan bir diniy bir kiyimi, bir alomati bo'ladi. Biz tilda bir sharf desak, osonroq tushunsa kerak. Yahudiligini bildirib turadigan ana shunday bir matohi bo'ladi ustida. Yahudilarning mana shu Isfahondan bo'lganlari 70 mingtasi unga birinchilardan bo'lib ergashadilar. Yahudilarning dinlarida Dajjal chiqishida haqida ma'lumotlar bor. Ular uni zohir bo'lishini kutadi. Ularning kitoblarida Damasaya deb nomlanar ekan. Ularning gumonlaricha Dajjal oxir zamonda zohir bo'lib, uni hukmronligi dengiz quruqlikka yetadi. Dajjal bilan daryolar kesib yuradi va bu narsa Alloh tomonidan unga berilgan mo'jiza deb e'tiqod qiladilar. Hamda Dajjalga ergashganliklari uchun Dajjal ularga yer ostida yerdagi hamma hukmronligini yahudlarga qo'liga qaytarib beradi. Ya'ni butun yer yuzining hukmronligini yahudlarning qo'liga qaytarib beradi degan e'tiqod qilishganligi uchun birinchi bo'lib unga ergashadiganlar yahudilar bo'ladi. Bu ularning dinidagi ma'lum narsa. Lekin Iso, Masih Iso alayhissalom kelgan paytda yo'q, bu u Masih emas. U Masih deb tanilishgan emas. Vaholanki Iso alayhissalom ham o'zi yahudiy bo'lgan millat. Dajjal Makka va Madina shahridan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqadi. Faqat Makka bilan Madinaga kirmaydi. Imom Buxoriy sahihlarda keltirgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Madinaning atrofida uni himoya qilib turadigan farishtalar bor. Madinaga to'un, ya'ni vabo hamda Dajjal hargiz kira olmaydi. Buxoriydan boshqa keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, Madinaga Dajjal xavfi qo'rquvi kirmaydi. U kunda Madinaning 7 eshigi bo'ladi. Har bir eshigida 2tadan farishta o'tdan bo'lgan qilichini yalang'ilashlagan holda turadi. Dajjal unga kiraman desa, ular uni qaytarib turadi. Dajjal bu ikki shaharga kirmoqchi bo'lsa, ya'ni Makka bilan Madina shaharlariga kirmoqchi bo'lsa, farishtalar uni qo'llaridagi o'tdan bo'lgan qilichlar bilan qaytaradilar. Farishtalar ularni kirgizmas ekanlar, u bir oyog'ini Sabaha degan joyga qo'yadi. Ya'ni Madinada hech qanday ekin-tikin o'smaydigan Madinaning bir mintaqasi. Bu mintaqani ulamolar hozirgi kundagi Jamiyatul Islomiyaga yaqin bo'lgan bir joy deb atashadi. Bu shunday bir yerki, ekin-tikin hech qanday narsa o'smaydi.
Dajjol kira olmasdan ana shu mintaqaga bitta oyog'ini qo'ygan paytda yer titraydi. 3 marta qattiq titraydi. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Madinada 3 marta yer titraydi. Shunda Madinadagi har bitta kofir yoki har bitta munofiq Madinani tashlab chiqib, Dajjolga erishadi. Ya'ni payg'ambarimiz boshqa hadislarda aytadilar, Madina o'zining ichidagi najosatlarni surib chiqaradi. Mana shu Dajjolni kelishigi bilan Madinada agar kofirlar bo'lsa yoki munofiqlar bo'ladigan bo'lsa, Dajjolga chiqib erishib ketadi. Dajjoldan qanday saqlanish mumkin? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Davud keltirgan hadislarda, sizlardan biroftangiz Dajjol chiqqanini eshitsa, undan qochsin. Uning ro'barasida turmanglar. Bir kishi uning oldiga o'zini mo'minman deb boradi-yu, lekin uni fitnaga solib qo'yganligidan, uni shubhaga solib qo'yganligidan Dajjol kofir bo'lib unga ergashib ketib qoladi. Ya'ni mo'minman deb boradi, fitnani kattaligidan, imtihonda og'irligidan, shubhani kattaligidan kofir bo'lganligini sezmay qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Muslim keltirgan hadislarda aytadilar, odamlar Dajjoldan qochib tog'larga chiqib ketadilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning boshqa ko'rsatmalarida sizlardan qaysi biringiz Dajjol chiqqan zamonda bo'lsa yoki Dajjolga ro'baro bo'lsa, Kahf surasining boshidagi oyatlarni o'qisin. Ya'ni birinchidan 10-gacha bo'lgan oyatlarda tog'iy zolim podshohning zulmidan qochib toqqa kirib berkingan yigitlar haqidagi qissa ketadi. Bunda shu nima hikmat bor deyilsa, ulamolar aytadiki, ayni mana shu oyatni o'qishlikda. Mana shunday bir zolim chiqqan paytda uni tashlab qochib ketishlikka ishora bor. Shuning uchun Kahf surasi o'qilish kerak deb aytadi. Ana shu zolim podshohdan qochib, yosh yigitlar g'orga qarab kirib ketdi, 300 yildan ortiq muddat u yerda uxlashdi. Alloh taolo ularni o'zi saqladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zavrida mana bir ajib qissa keladi Imom Muslim sahihlarida. Qaysi o'rinda Dajjol haqida gapirilsa, mana shu qissa keltiriladi. Hamma sunan kitoblarida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida Sofi ibn Sayyod ismli bir yigit bo'ladi. Yahudilardan bo'lgan bir yahudi yigit bo'ladi, 12 yashar bo'ladi. Rasululloh ana shu Ibn Sayyodni kuzatib, undagi ba'zi bir alomatlarga qarab turib, mana shu Dajjolmikin deb gumon qilardi. Ya'ni ana shu davrda yashagan odamni payg'ambarimiz Dajjol shumikin deb gumoni bo'lardi. Kunlardan birida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birgalashib chiqishdi-da, yahudilar yashaydigan tomonga, Madinaning o'sha tomoniga borishdi. Yahudilarning bog'lardan biriga kirishdi. Umar ibn Xattob hikoya qiladi. Rasululloh xuddi bir narsadan berkinib qo'rqgandek bir daraxtning orqasiga o'tardi-da deydi, ozgina turib, yana yugurib-yugurib borib, naniga daraxt orqasiga o'tib, ozgina turar edi. Go'yo bir narsani poylagandek. Biroq ko'rib qolmasin deb ehtiyot bo'lib turib, daraxt orqasida turadi, yana ozgina turib, yugurib naniga daraxt orqasiga boradi. Xullas, ana shu 12 yasharli Sofi ibn Sayyod ismli yigit uxlayotgan daraxtning oldiga yetib boradi. Ya'ni uyg'onib ketmasin degandek, buro ko'rib qolmasin degandek, Rasululloh mana shunday bir ehtiyotkorlik bilan boradi. U Sofiyning ustiga borganida, Sofi chalqamchasiga yotib olib, osmonga qarab yotib, rasa bir undan har xil ovozlar, g'udrashlar, xurriyalar ovozlarini eshitib turadi ovozlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sekin uning ustiga keladida, uni so'zlariga, undan chiqayotgan ovozlarga diqqat bilan quloq solishni boshlaydi. Go'yoki bir narsani o'qimoqchi bo'lganda diqqat bilan quloq solib turadi. Rasululloh hali hech qancha ustida quloq solib turmasdan turib, ana shu Sofiyni onasi uydan chiqib qoladi-da, payg'ambarimizni uni bolasini ustida turganligini ko'rib turib, "Ey Sofiy" deydi. "Ustingda Muhammad turibdi, uyg'on" deydi. Deganda hali Sofiy shunda uyg'onadi-da, shunday bir g'azabdan pishqirib, ovozlari boshqacha bo'lib, payg'ambarimizga bir g'azab bilan qarab turadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar uyg'otmay turganida buni Dajjolmi, Dajjol emasmi bilib olardim deydi. Mana shu tamtamanalardan, mana shu ovozlaridan, undan chiqayotgan bir tovushlardan payg'ambarimiz uni kimligini bilmoqchilik bo'lganiga yaqin bo'lib turganda, bilib qolishiga yaqin bo'lganda onasi uyg'otib yubordi. Shunda 12 yashar bola bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rtasida shunday bir suhbat ketyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ey Sofiy" deydi. "Meni Allohning rasuli ekanimga guvohlik berasanmi?" Sofiya aytadi: "Seni ummiylarning nabiysi ekanligingga guvohlik beraman." 12 yashar bola Rasululloh bilan gaplashyapti. So'ngra Ibn Sayyod payg'ambarimizga: "Ey Muhammad, sen meni Rasululloh ekanligimga guvohlik berasanmi?" dedi. Subhanalloh.
Ya'ni 12 yashar bola payg'ambarimizga aytayotgan gapini ko'ring. Vaholanki yahudiylar bilardi payg'ambarimiz haqiqiy rasul ekanligini. Lekin yahudlardan bo'lmagani uchun iymon keltirishmagan edi. Nabi sollallohu alayhi vasallam amantu billahi va rasulih. Amantu billahi va rasulih dedi. Buni savoliga. Allohga va uning payg'ambariga iymon keltirdim. Allohning va uning payg'ambariga iymon keltirdim. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sofiyaga qarab turib, "Ey Sofiya" dedi. "Men ichimda bitta so'zni yashirdim. Bilasanmi o'sha qaysi so'z?" dedi. Sofi diqqat qilib turdi-da, "Adduh, adduh" dedi. Rasululloh ovozingni o'chir, uningni o'chir, haddingni oshma, ovozingni o'chir dedi. Cho'chib ketdi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldi turgan ular, "Ya Rasululloh, nimani yashiruvdingiz? Nimaga bunaqa bir qattiq keskin javob berdingiz?" deganida, "Men unga deydi, duxon, tutun degan so'zni yashirdim" deydi. U mana shu duxon degan so'zni yarimini tushungan edi. Payg'ambarimizning dilida turgan so'zni yarimini shunday topgan edi. Shunda payg'ambarimiz hali duxon deb aytmasdan turib, "Adduh" deishligiga qala, chat to'xtatib turib, "Uningni o'chir, haddingni oshma" dedi. Shunda ular, "Ya Rasululloh, ruxsat bering, chofta shekallasini buni" dedi. Rasululloh Umarga qarab, "Ey Umar" dedi. "Uni tinch qo'y" dedi. "Agar u haqiqatan dajjol bo'lsa, sen hech narsa qila olmaysan uni. Agar dajjol bo'lmasa, uni o'ldirganlikdan senga hech qanday manfaat yo'q" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan Sofi ibn Sayyod o'rtasida bo'lgan mana shu voqea butun musulmon o'rtasida tarqab ketdi. Hamma Sofi ibn Sayyoddan ehtiyot bo'ladigan bo'ldi. Nabi sollallohu alayhi vasallam oldida Umar ibn Xattob, "Allohga qasam, Sofi ibn Sayyod dajjol" deb desa, Rasululloh eshitardilar-da, indamasdilar. Ya'ni bir ajib qissaki, Rasululloh davrida bor deyilyapti bu kishi. Sofi ibn Sayyod mana shunday bir payg'ambarimiz bilan bo'lgan shu ishidan keyin, mana aytdik, odamlar undan ehtiyot bo'ladigan bo'lishdi. Sofi keyinchalik Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlardan keyin yosh katta edi, boy bo'ldi, ser farzand bo'ldi. Nabi sollallohu alayhi vasallam dajjolni sifatlaganida aytardilar, uni zurriyoti bo'lmaydi. Ya'ni orqasidan qoladigan farzandi bo'lmaydi deganida. Tug'mas bo'ladi deganida. Ibn Sayyod katta bo'ldi, boy bo'ldi, payg'ambarimiz uni ko'zini g'ilay bo'ladi deganida, ko'zi soppa-sog' edi. Farzandlari ko'paydi. Rasululloh vafotidan keyin Ibn Umar, Abdulloh ibn Umar bilan Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu bilan Sofi ibn Sayyod Madinani tor ko'chalarida shuni to'qnash kelib qolishdi. Ibn Umar shunday qarasa, o'ng ko'zi xuddi siqilgan uzumni donasidek quruq qishayib qolgan edi. Xuddi payg'ambarimiz dajjolni sifatlab, uni o'ng ko'zi g'ilay bo'ladi, qurigan uzum donasidek qurigan qishaygan holda bo'ladi degandek, ko'zi mana shunday holatga kelib qolgan edi. Shunda Ibn Umar ko'rib qo'rqib ketdi-da, "Ibn Sayyod" dedi. "Qachon ko'zing bunaqa bo'lib qoldi seni?" U aytdi, "Bilmayman" dedi. Ibn Umarning oldida bir qancha bir ashoblari bor edi. "Ko'zing o'zingni boshingda turib, qachon shunday bo'lib qolganligini bilmaysanmi?" deb achchiq qilgan paytda bu Ibn Sayyod aytdiki, "Agar" dedi, "Alloh xolasa meni bu ko'zimni seni oq qo'lingdagi tayog'inga o'xshat, tayog'ini uchiga ham tushirib qo'yish mumkin" dedi. "Qo'lingdagi hassani uchiga meni ko'zimni tushirish bu mumkin" deganida Ibn Umar shunday g'azabi chiqdi-da, g'azablangan holda tayoq bilan o'z opasi Hafsa binti Umarga kelib aytadi. Ya'ni Hafsa onamiz payg'ambarimiz ayoli, Abdulloh ibn Umarning opasi. Shunda Hafsa onamiz aytadiki, "Sofi bilan nima ishing bor?" deydi. "Uni tinch qo'y. Axir dajjol odamlar orasida oddiy yashab yurib, bir qattiq g'azablangandan keyin dajjol bo'lib ketishligi haqida payg'ambarimiz aytgan so'zlar eshitmaganmisan? G'azablantirma uni" dedi. Ya'ni unga bo'lgan odamlarda shubhasi, unga bo'lgan bir ehtiyotkorlik yana ham ziyoda bo'ldi. Payg'ambarimiz aytgandagi ko'zi dajjolni g'ilay ko'ziga o'xshab qolgan edi. 12 yasharida uni dajjolni payg'ambarimiz gumon qilar edi. Umar qasam ichsa payg'ambarimiz indamas edi. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin mana Imom Muslimda keltiradi hadis Abu Said al-Hudriy roziyallohu anhu'dan. Qissani davomi bundan ham ajib. Dajjol kofir bo'lardi. Sofi musulmon bo'ladi keyin. Musulmon bo'ladi, boy bo'ladi, serfarzand bo'ladi. Haj qilib Hajdan ana shu haj karvoni bilan birga qaytib kelar ekan Abu Said al-Hudriy roziyallohu anhu aytadi, "Karvonda birga kelar ekanmiz, dam olgani to'xtadik. Men o'zim yuklarimni tushirdim, daraxtni salqiniga borib o'tirdim. Sofi ibn Sayyod ham hajdan kelardi biz bilan musulmon holatida. Yuklarini tushirdi, kelib men oldimga o'tirdi" deydi. Lekin yonimga o'tirganda bir
sovuq deb chiqib ketdi mendan. Ya'ni u odamlar u haqida gapirayotgan yomon gaplarni bir esladimda, haligindan bir vahshatga tushdim deydi. Kelib oldimga o'tirganda, shu meni noyonimdan nandiroq qilib olsin degan maqsadda, "Ey Sofiy, yuklaringni salqin qilib qo'ysang bo'lmasmidi? Optoda qolsa yaxshi bo'lmaydi" deb o'zidan nari qilmoqchi bo'ldi. U o'rnidan turdi, yuklarni qo'ydi, tuyasini sog'ib, sudan olib kelib Abu Said al-Hudriyga tutyapti. O'zi mendan nari bo'lsin deb qilsa, bu endi sutini olib kelyapti. "Ey Abu Said, bundan ichmaysizmi?" dedi. Desa, "Yo'q" dedi, bahona qilib. "O'zi kun issiq, yana sut ham issiq, ichkim. O'zi dedi, uniq qolgan ichkim kelmayapti" dedi. Ibn Sayyod yonimga o'tirib tushundi nima uchun ichmayotganligini. Aytdiki, "Ey Abu Said, shunday bir holatlar bo'ladiki, arqonni olib daraxtga ilib o'zimni osib qo'ygim keladi. Hayotdan zerikib ketib, o'zimni o'ldirgim kelib ketadi" dedi. "Nimaga?" dedi. "Odamlar men haqimda gapirayotgan gaplarni eshitib turib, yashagim kelmay qoladi hayotda" dedi. "Agar kimdir g'ofil bo'lsa ham, sizlar ansorlar payg'ambarimizni so'zlarini eshitgansizlar u. Dajjolni zurriyoti bo'lmaydi degan. Zurriyoti Madinada qoldi. Dajjolni kofir bo'ladi degan. Men musulmonman. Dajjol Makka bilan Madinaga kira olmaydi degan. Mana Makkada borib hajni qilib Madinaga qaytib kelyapman. Nimaga endi meni dajjol deyishadi odamlar" dedi. Shunda Abu Said al-Hudriy, "Haqiqatan nimaga unadaqa? Payg'ambarimiz bu aytgan alomatlari bittasi ham to'g'ri kelmayapti-yu" dedimda bir noqulay ahvolga tushdim. U Sofiy ibn Sayyod so'zini davom ettirayotdiki, "Men dajjol emasman, lekin dajjolni qaydaligini bilaman. Otasini ham taniyman" deganida Abu Said qo'rqib ketdi-da, "Nari bo'l mendan, nari bo'l" dedi. "Kuning qurusin" dedi. "Nari bo'l mendan" dedi. Abu Said unga qarab turib, "Ey Sofiy" dedi, "agar dajjol bo'lishlik seni xursand qilarmidi agar dajjol bo'lsang" deganda, "agar menga taklif qilinganda dajjol bo'lishlik, men yo'q demas edim" dedi. Mana shu yerda to'xtatamiz buni. Endi Tamim ibn Aws ad-Dariyning qissasini aytamiz. Keyingi hadisimiz Imom Buxoriy sahihlarida keltirilgan Fatima binti Qaysdan rivoyat qilinadi. Tamim ibn Aws ad-Dariy roziyallohu anhu'dan. Tamim ad-Dariy nasroniy dinida bo'ladi. Islomga kiradi. Kunlarda birida Fatima binti Qays aytadi, "Madinada as-salatul jamia, as-salatul jamia, jamoat namoziga chaqirdi" eshitdikda, shoshilganimizcha payg'ambarimiz masjidiga erkak ayol bordik. Odatda bunday chaqiruv yo bir xatarli ish bo'lsa, bir jihodga chiqishlik kerak bo'lsa chaqirlardi, yoki bir jihoddan o'lja kelgan bo'lsa bo'lib berishlik uchun payg'ambarimiz shunday qilib chaqirardi. Zarur ish bo'lsa chaqirardi. Hamma yig'ilib kelgandan keyin namozni o'qidik deydi. So'ngra payg'ambarimiz turdida kulib turib, "Men sizlarni bir xatarli ish uchun chaqirganim ham yo'q. Endi sizlarga bo'lib beradigan hech qanaqa o'lcham ham yo'q" dedi. "Faqat meni oldimga Tamim ad-Dariy keldi. Islomga kirdi va shunday bir hikoyani aytib berdiki, men sizlarga dajjol haqida aytgan gaplarimga tamomiy to'g'ri keladi" dedi. Tamimning qissasi nima edi? Tamim aytadi. Bu Sahih Muslimda keltirilgan. Tamim ad-Dariy aytadi, "Ashoblarimiz bilan tijorat maqsadida kemaga chiqdik. Kemani minib dengizga chiqqanimizda shamol qattiq bo'ldi. Shamol kemamizni dengiz bo'ylab haydab yurdi. Bir oy yurdik, qayoqqa ketayotganimizni bilmasdan. Bir oy dengizda chayqaldik. Oxiri shamol tinchib, bizi kemamizni bir orolga olib chiqib qo'ydi. Orolga tushdik, qayerdaligini bilmaydi bular. Orolga tushib, bir qancha vaqt masofa yurganimizdan keyin junlari shunaqa bir qalinligidan orqasi qadayu oldi qada bilmaydigan bir hayvon ro'baramizga keldi. Haligi hayvonni ko'rganmasmiz. Kimsan, nimasan" deb so'raganimizda odam tili bilan javob berdi. "Men jassosaman" dedi. Ya'ni bu haqida Qur'onda oyat kelgan. Ana shu oxir zamon bo'lganda yerdan bir hayvonni chiqarib qo'yamiz. Odam tili bilan gapiradi. Allohning oyatlariga iymon keltirmay qo'ydinglar deydi. "Men jassosaman" dedi. Bu qanaqa joy? Boshqa savol bermoqchi bo'lganda aytdiki, "Ey qavm" dedi, "Ali jassosa. Avo anavi dirda" dedi. "Dirda mana shu ibodat qilinadigan joy aytinlardi. Avo anavi dirda sizlarni xabaringlarga mushtoq bo'lib turgan bittasi bor" dedi. Shoshilganimizcha ana shu dirga qarab yugurdik, bu shayton bo'lib qolmasin yana deb. Bordik, ana shu dirga yoki ibodatxonaga kirganimizda umrimizda ko'rmagan nohatda bir gavdali odamni tizzalari, oyoqlari zanjir bilan baylangan, butun jasadiga zanjir aylangan, o'ratilgan, mana shunday yig'ishtirib qo'yilgan holda bir kishi o'tirardi. Biz unga
E sen nimasan? Kimsan deb so'raganimizda u aytdiki, meni holimdan xabardor bo'ldinglar. Endi sizlar holingizdan xabar beringlar. Chunki men sizlarga o'zimni kimligimni aytsam, sizlar kimligingizdan ketib qolsanglar men jila olmayman. Lekin men chekib keta olmayman. Avval sizlar aytinglar dedi. Ular nimani so'raysan dedi. Ular aytdi, Bisan haqida xabar beringlar dedi. Bisan Falastindagi bir shahar. Bisanda nimas kerak senga? Bisanda, Bison bog'ida xurmolar bormi dedi. Ha, xurmolari bor. Xurmolari serob, odamlar foydalanyapti. Ha. U xurmolar yo'q bo'lishga yaqin bo'ldi dedi. So'ngra Tabariya suvi haqida gapiringlar dedi. Tabariya Urdundagi bir ko'l. Tabariyada suv bormi dedi. Ular ha, bor dedi. Suvi serob, odamlar ichyapti dedi. Suvi yo'q bo'lishiga yaqin qoldi dedi. Menga Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Zag'ar ham mana Falastindagi bir shahar. Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Nimasi kerak senga u haqida? Nimasini bilmoqchisan deganda, Zag'arda bulog'idan suv chiqyaptimi? Dehqonlar uni suv bilan dehqonchilik qilyaptimi? Ha, suvi serob, dehqonchilik yaxshi bo'lyapti. U bulog'ini suvi ham qurishlikka yaqin bo'ldi dedi. Endi menga ummiylarning, savodsizlarning nabiy haqida xabar beringlar. U nima qildi dedi. Tamim aytadi, biz javob berdik unga. Ha, Makka'dan chiqdi, Madinaga borib, Yasribga borib joylashdi. Yasribga borib joylashdi. Arablar bilan urushdimi deb so'radi bu baylangan. Ha, urushdi. Ularni yengdi, unga itoat qilishdi. Endi sen kimsan dedi. Ya'ni itoat qilgan bo'lsa, o'zlariga yaxshi dedi. U aytdi, men Masihman dedi. Ya'ni Masih Dajjolman dedi. Sofi ibn Sayyod 12 yoshar bola hali bu paytda Rasululloh o'tib ketgandan keyin u ko'zi qishayib qoldi. Bu payg'ambarimiz tirik davrida Tamimi davri Imom Muslimda keltirilgan bu ma'lumotlar. Men Masihman. Menga chiqishligim uchun izn berishini kutyapman. 40 kun yerda kezaman. Makka va Tibadan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqaman. Bu ikkisiga kirishligimdan qo'lida yalang'ochlangan qilichi bor farishtalar to'sib turadi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam turgan joylarda minbarda titrab turib aytdilarki, aytmaganmidim sizlarga, aytmaganmidim dedi. Hammasi tasdiqlashdi. At-Tiba, At-Tiba deb payg'ambarimiz Tiba mana shu Madinada minbarga 3-4 marta urdi. Ya'ni Tamim ibn Avs darida aytgan qissasi, Rasulullohda burun u haqida aytgan qissalari shunday bir-biriga ma'no jihatdan to'g'ri keladi. Lekin tabiiy savol tug'iladi. Qanday qilib bir vaqtda o'zida u payg'ambarimiz oldida yashayotgan bo'lishi mumkin? 12 yoshar yosh bolan singari. Yana shu vaqtda o'zida qaysidir bir orolda zanjirband holatda turishi mumkin. Bu siz bilan bizning aqlimiz olmaydigan g'ayb ishlari. Bu ajoyib qudratlar haqida gap ketyapti. Bu Alloh taolo har narsaga qodir zot. Endi Ibn Soyyatni oxirini gapirib qo'yalik. Sofi ibn Soyyat umrini oxirgi vaqti borganda birorta balosi qolmasdan o'lib ketdi. Payg'ambarimiz nima deganlar? Birorta uning orqasida zurriyot qolmaydi degandi. To'g'ri keldi. Ko'zi qishaygani to'g'ri keldi. Ummaviylar xalifalik davrida Madina ahli bilan Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafi o'rtasida harro urushi bo'ldi. Madina ahli bilan billa Sofi ibn Sayyod Hajjojga qarshi urushgani chiqdi va mana shu urushda uni yo'qotib qo'yishdi. Tirigi ham o'ligi ham yo'q bo'ldi. Demak, bu qanday qilib u yoqda ham bu yoqda ham bo'lishi mumkin degan savolga javobimiz shuki, bu Alloh taolaning ilmi degan narsa. Bu narsani biz surishtirib o'tirmaymiz. Inshaalloh Dajjal xususidagi darsimizni ertaga davom etkazgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.